Hasan Hanım'ın o zaman akası mısınız, ükası mısınız? Ükası bulamam. Ükeler bulasız. Doktor, opam demek umuma kımırla mı yaptı? İş kılıp nefes ol yaptı mı? Nefes ol yaptı, ahvali yakşı. Biraz opangizni uzak vakt ovqatlanma geldiği sebeple kan bazımları normadan çüp gitken. Ozu bu yörge kim hop geldi onlarına? Bu yörge onlarını tez yordam maşinası da hop gelişti. Aha. Biz sizni milisya hodimlari orqali topdik. Opangizni shaxsan noma'lum bo'lganligi sababli. Rahmat sizga, doktor. Siz hozir mana shu dorilarni olib kelishingiz kerak. Faqat bugundan qolsin. O'zi nima bo'lgan opamga? Opangizning ahvoli yaxshi. Siz xavotir olmang. Opangiz uzoq vaqt ovqatlanmaganligi sababli qon bosimi tushib ketgan. Aha. Siz hozir shu dorilarni bugundan kechiktirmasdan olib kelishingiz kerak. Yaxshi bo'ladi, mushlarni olib kelsam. Yaxshi bo'ladi. Mana opangiz yaxshi joyda. Biz birinchi yordamlarni ko'rsatdik. Rahmat sizga. Opangiz oyijon, oyijon deb yotibdilar. Keyin kelishingizda oyingizni olib kelsangiz yaxshi bo'lardi. Faqat tezroq olib keling dorilarni. Tushunmadim, doktor. Bo'lishi mumkin emas. Doktor! Menimcha kim bilandir yanglishtiryapsiz. Bo'lishi mumkin emas. Axir opam gapirmaydi-yu. Ishga ketyapsizmi? Ishga ketyapman. Xo'sh, pulim. Men bu puldan savoma deymi? Men olganim yo'q. Kamayib qoptida. O'zi ishlatgandirsiz. Yo'q, kecha sanagamda ko'proq edi. Benzinga ishlatgandirsiz, uyga bu narsa olgandirsiz. Men qayerdan bilay? Olgan bo'lsang, et ishlatdimdi. Menga kelganda faqat pul hisob kitob, to'g'rimi? Akangizga ketgan pul ham bizning rizqimiz edi. Akamni gapirma. Shuncha pul havoga uchdi, indamayapman. Lekin men olmagan pulni hisob kitob qilib o'tiribsiz. Men sen olding demayapman. Olgan bo'lsang, etkin deyapman. Kim oladi? Sendan boshqa kim kirib chiqadi bu uyga? Aytingmi, kim kirib chiqadi? Sizning jiyanlaringiz kirib chiqadi, Nodir kiradi, Ruxsora kiradi. Haydab chiqara olmayman-ku men. Jiyanlarimni o'g'ri qilma. Men o'g'riman, to'g'rimi? Men seni o'g'irlading demayapman. Oldingmi, yo'qmi? Shuni so'rayapman. Olganim yo'q. Kamerani yoqing. Nimaga kamera o'chiq? Bo'ldi, ovozingni ko'tarma. Yoqib qo'yaman uy kamerasini. Yoqing kamerani. Men ham yemagan somsamga pul to'lab yurmay. Dollarni hammas turibdi. Mayli, yaxshi borib kelaman. To'xting. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Charchamayapsizmi? Xafa qilishdimi seni? Yo'q, ne xafa qilishadi? Hammasini chotki qilib qo'ydik. Qo'yaver, hammasi chotki bo'ladi. Chotki bo'ldi ham, aka. Xo'jayinlarga yetkazib qo'ying. Yaxshi. Xudo xolisa bundan keyingi ishlarni o'zingiz menga topshiraverasiz. Malades. Bu Dilshod olov bilan o'ynashdi o'zi. Bilmay qoldi. Endi o'zi o'sha olovda yonmasa bo'ldi. Qilgan ishlariga javob beradi, aka. Hammasiga javob beradi. Shuncha dorini uvol qildi. Mayli. Menga boshqa xizmat yo'qmi? Senga bitta xizmat bor. Bitta gaychnik bor. Bir uchi o'zimizga tegishli, tanish. Oldin qo'limizda ishlagan. Ano kuni to'xtatdi. Ozgina badanda bor edi. Qo'ydi ishtirofni o'yga. Bunaqa ishlar sizga hech narsa emas, o'k. Ha, olib chiqib ketdik, baribir alam qilar ekanda. O'zingni tanishing bo'lib turib, o'zingni tiqsa, mayli. O'shani ozgina qulog'ini tortib qo'yish kerak. Bo'ldi, o'ka, bir og'iz gapingiz.
Danilarini bersiz bo'ldi menga. Ha, men senga o'zim keyin telefon qilaman. Pay e'tibor hammasini. Bo'ldi gapim. Ruxsatmi o'ki? Sen bor, ishini qil. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Xizmat bo'lsa telefon qiling. Xo'p, sog' bo'l. Alo. Bo'ldi, hammasini aytib tushuntirib qo'ydim. Hammasi siz aytgandek bo'ldi. Xo'p, rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi. Tuzumisiz? Yaxshi. Ko'ngiz aynimayaptimi? Yo'q. Ko'rinishlaringiz ancha yaxshi. Rangingiz ham o'ziga kelib qopti. Kamchiliklar yo'qmi? Yo'q. Sinam. Shu gap rostmi? Nima? Meni oyoqlarim boshqa ishlamas ekan. Qayerdan oldingiz bunaqa gapni? Hech ham bo'lishi mumkin emas. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hali oyoqqa turib ketasiz. Operatsiyadan keyin o'zi shunaqa bo'lib turadi. Ko'p o'ylamang, hammasi yaxshi bo'ladi. Hali ko'rmagandek bo'lib ketasiz. Siz bunaqa narsalarni o'ylamang. Bular hammasi bo'lmagan gap. Yana bu narsa kerak bo'lsa chaqirarsiz. Bir pas turib kiraman. Mayli, yaxshi yoting. Yaxshimisiz? Rahmat. Doktor ko'rdingmi? Yaxshimisan, o'g'lim? Hozir Shahlo bilan gaplashdim. Tovush og'riq qilayotgan ekan. Olib keladi, issiqini ichib olasan. Oyi. Nima bola? Menga qachon aytmoqchi edinglar? Nimani? Oyoqlarim bosh ishlamas ekan u meni. Voy. Bu gapni qayerdan olding? Ana hozir hamshira aytdi-yu. Bunaqa gapni qanaqa aytamiz, bolam? Pishini tushgan bor ekan, bolam. Ko'rgili ekan. Xalq dog'alas, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Ko'rmagandek bo'lib ketasan. Bula xudo bo'libdimi? Gapiraveradi. Hech ham siqilmagin. O'ylamagin, hammasi yaxshi bo'ladi. Hali oyoqqa turib ketasan. Yurasan, bolalaring to'yini qilasan. Hech ham siqilmagin, bola. Eng muhimi, oltin boshi yomon bo'lsin, bola. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Ko'rmagandek bo'lib ketasan, bola. Oyi, bir pas yolg'iz qolmoqchiman, maylimi? Xo'p. O'zim yolg'iz qolgim kelyapti, oyi. Xo'p, bola. So'qitmayapsanmi? Mayli. Bugun ortga qarab vijdon qiynaldi. Nahot shuncha gunoh ish qilgan bo'lsa. Umrim o'tib borar. Vaqt o'tgan sari nahot gunohlarim yuvmasdan o'lsam. Bilib bilmay
yaqinlarim ranjitib qo'ysam, nafsimning quliga aylangan bo'lsam, dunyo tashvishlarini doim o'ylasam, nahot gunohlarim yuvmasdan o'lsam, bugun oxiratni unutar bo'lsam, dunyo g'amlariga ko'milib ketsam, savob ishlarni ham tark etib ketsam, nahot gunohlarim yuvmasdan o'lsam. Ehdo. Tinchlikmi o'rtoq, nima bo'ldi? Tinch, uzr do'stim. Hamon oldi gapirgim kelmadi. Bu gap o'zaro o'rtamizda qolgani ma'quldi. Xullas o'rtoq, menga zudlik bilan pul kerak bo'lib qoldi. Iloji bo'lsa yordam qilib tursang yaxshi bo'lardi. Agar pulini oldindan berib tursang, keyin qancha ishlab berish kerak bo'lsa ham men tayyorman o'rtoq, iltimos. Tinchlikmi, nima bo'ldi o'zi? Ishxonaga ham kelmayapsan, telefon qilsam telefonni ko'tarmaysan. Kelin, menga pul kerak deyapsan, nima bo'ldi? Tushuntirib gapirsang-chi. Xullas, gapirsam gap ko'p. Hali bemalolroq hammasini aytib beraman. Uyimda sal notinchlik. Xullas, sal tinchimiz yo'qoldi. O'zingga qaramaysanmi? Rangingda rang qolmayapti, ahvolingga qara. Yaxshi hammasi. O'tib ketdi, xudo xohlasa. Uzra, telefoningga javob bera olmadim. Yo'q, mayli. Telefonga qarashga ham vaqt yo'q. Xullas, yugur-yugurlar bilan yurganimda do'stim. O'rtoq, bugun pul topib bir joyga borishim kerak. Men bugun aytgancha to'y oldim. Aha. O'shani zakladini beraman 6-sentyabrda. Bizdan professional fotograf so'rashgan, faqat o'zing chiqib chiroyli qilib olib shuni tayyor qilib berasan. Bo'ldi. Shu kam chiqish kerak, boshqa chiqish kerak demaysan. Yo'q, yo'q, unaqa gap bo'lmaydi. Xo'p do'stim, faqat ishonam senga. Bo'ldi, bo'ldi, ishonsang bo'ladi. Xo'p, chiroyli qilib bersin, ishonchingni oqlayman. Rahmat. Meni uyaltirib qo'ymagin faqat. Xo'p. O'zingga qarab chiroyli chiqasan. Rahmat do'stim. Arzimaydi. Yaxshiligingni unutmayman. Sog' bo'lgin. Yaxshi ishla, xo'p. Alo. Assalomu alaykum. Aman. Hali kecha sizlar aytgan taklifni o'ylab ko'rdim. Ha, bo'ldi. Bo'ladi, bo'ladi. Shopur bo'lib ishlayveraman-da. Anaqa qaysi kundan ishlasam bo'ladi? Menga farqi yo'q bugundan. Bugundan, voy. Xos, xos, qo'raman. Kapitan Oripov. Yerusta. Yeah. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Akbarjon, yaxshimisan? Charchamayapsan? Yaxshimi, tinchmisan? Rahmat, o'zingiz qalaysiz? Yigitlaring yaxshimi? Ha, rahmat. Voy, g'ayiga qachon ishga kirib ketding? Mana endi. Yeah, o'zingiz qalaysiz? Maladis. Yaxshi, rahmat, xudoga shukr. Mana endi mashina olib kirachilikda endi. Arendaga oldim, arendaga. Rustam aka, shaharda bugun tadbir bo'lyapti. Yo'q-e. Shunga hujjatlaringizni ko'rib qo'yadigandim. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Hammasi joyida. Hujjatlarim hammasi joyida. Qani? Ha, mana. Tex pasportimni ham ko'rib olsang bo'ladi. Hozir kunduzi mana bu chiroqlaringizni yoqib yurishingiz kerak bo'ladi. Ha. Shunga hozir chiroq yoqish haligi qonunga kiritilgan. Ha, endi ukamsan. Men qara. Shu qonunga kiritildi deydi fara yoqib yurish. Ha, shunaqa. Boshqa viloyatlarda eshitdingmi mashinalar yonib ketayotganini? Endi vaqtida tekshiruvdan o'tkazib tursa yonmaydi. Mashinada agar birorta nosozlik bo'lmasa yonmayapti. Ha. Kecha Samarqandda ham avtobus yonib ketibdi. Mana avtobus o'tib ketyapti, qara. Mana ko'ryapsiz, mashinalar chirog'ini yoqib yuribdi hammasi. Shunga siz ham yoqib yurasiz. Bo'ldi, bo'ldi. Mana qara. Seni ko'rib qolganim yaxshi bo'ldi. Endi haligi ko'chada kirachilik qilib yuribmiz. Nomeringni yozib olsan, kerak bo'lib qolasan-da endi. 91lik. 91lik. 131 48 15. 48 15. Shu nomerdasan? Ha, shu nomer. Ha, mana. Mana tashab qo'ydim. Bo'ldi, Rustam aka. Oxir 60-93 manik. Bo'ldi, yozib qo'yaman. Yozib qo'y. Xo'p, xo'p, xo'p. Bo'ldi, xo'p. E, to'xta, hey, rostdan ham. Anaqa endi anu boshqa rayonda ham g'ayli ushab qolsa, kapitan ukamiz bor deymiz deb bitta sertifikat olaylik. Qo'ysin endi. Qarab tur, menga qara. Mana. Ana. Sizga tashab qo'yaman. Rahmat. Telegram bormi shu nomerda? Ha, bor, bor. Bo'ldi, bo'ldi. E, uydagilarga salom degin. Xo'p. Sog' bo'ling. Xo'p, xo'p. Sog' bo'ling. Tushib ketdi-yu.
Kiring. Mumkinmi? Keling, kiring. Assalomu alaykum. Baxtiyorjon. Assalomu alaykum. Baxtiyorjon. Yaxshimisiz, o'g'lim? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Keling, xizmat. Qudalarim yaxshi yurishibdimi? Yaxshi, rahmat. Baxtiyorjon. Men anu kungi ko'ngilsiz voqea uchun sizdan uzr so'ragani keldim. O'sha kuni tushunmovchilik bo'ldi. Meni kechiring. Shu dabdurustdan kirib do'pposlab ketganingizga o'zimni yo'qotib qo'ydim. Nima bo'lganini ham tushuna olmay qoldim. Shuning uchun sizdan uzr so'rayman. Bizni kechiring. Baxtiyorjon, o'g'lim, iltimos. O'sha siz o'ylayotgan narsa o'zi aslida yo'q. Hammasi anglashilmovchilikdan bo'ldi. U bola Sherzod betayin shundoq orqa mahallada turadi. Uni yaxshi taniyman. G'irt betayin, na gap so'zini tayini bor, na bir ishini tayini bor. Shu hazillashib, oxirini o'ylamay, shu bir ikki hazillashib SMS yozibdi-da Baxtiyorjon. Siz uni noto'g'ri tushundingiz. Shuning uchun shu tushuntirayin deb kelgandim. Shu anglashilmovchilik oilangizni buzilishiga sabab bo'lmasin. Chunki bu hazil ekan, oddiy bir bema'ni hazil. Betayin shundoq bir bo'mag'ir hazil qilib qo'yibdi. Hazillashibding. Hazillashib SMS yozibdi, xo'p tushundim. Lekin hazillashib telefon tutganmi? Rasm videolarni ham bir-biriga hazillashib yuborganmi? Siz noto'g'ri tushunyapsiz, o'g'lim. Aytdim-ku, bu bir bema'ni, betayin odam o'zi deb. Jon o'g'lim, u uchun men kechirim so'rayman. Rano qilmabdi, men qilibman. Jon bolam. Men bir onaman. Meni ham tushuning. Bolamning oilasi buzilishini xohlamayman. Meni kechiring. Hatto hayvonlar ham o'zini juftini rashk qilar ekan. Faqat yana bitta cho'chqa o'z juftini rashk qilmas ekan. Men cho'chqa bo'lib qolishni xohlamayman. Unaqa demang. Jon bolam. Siz-ku kechirim so'rab kelibsiz. Sizdan hech qanaqa ginam yo'q. Lekin shu narsani to'g'ri tushuning. Qizingiz bilan bir kun ham yashamayman. Avora bo'lib kelibsiz. Unaqa demang. Baxtiyorjon. Rano homilador. Nima? Homilador? Kecha doktorga borgan ekan. Hozir uyda. Ozgina mazasi yo'q edi. Qaratyapmiz. Bolani o'ylang. Hozir tushunaman, jahl ustidasiz. Lekin jahl ustida qaror qabul qilmang. Iltimos sizdan. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Bir betayinni bo'mag'ir hazilini deb oila buzilib ketmasin. Iltimos. Jon bolam, qancha xohlasangiz shuncha kechirim so'ray. Faqat unaqa gaplarni gapirmang, o'ylab ko'ring. Jon bolam, o'ylab ko'ring. Qudachilik ming yilchilik. Hech kimni o'ylamasangiz ham bolani o'ylang, iltimos sizdan. Mayli. Sizni ishdan qo'ymay. Yana gaplasharmiz. O'ylab ko'rarsiz. Homilador deydim. Shuncha yil homilador bo'lmagan. Endi mendan ketishi bilan homilador bo'lib qoldi. Ey xudo, nimalar bo'lyapti?
familiyangiz nima edi? Salimova. Yoshlar, yoshlar. Sal shoshib qo'yibsizlar-da. Bu narsadan kuyov bolani xabarlari bormi? Ha, bor. Bu narsa ularning o'zlari bilan bo'lgan. Agar siz xulosa varaqalarini chiroyli qilib bersangiz, hech kim bilmasa, ular sizni rozi qiladilar. Ha, yo'g'i. Rozi qilar ekanlarmi? Hmm. Mendan-ku xulosa varaqasini chiroyli qilib olarsizlar. Lekin vijdon degan xulosa varaqasini qanday qilib olmoqchisizlar? Ota-onangiz oldida, kuyovni ota-onasini oldida. Qanday qaraysizlar ularning yuzlariga? Musulmonchilik degan narsalar bor. O'zbekchilik degan narsalar bor. Insonni umrida bir marta bo'ladigan eng shirin chimildiq degan muqaddas joylarni shunaqa arzon narsaga almashtirib yubordinglar. Insonning hayotida bir marta bo'ladigan go'zal va baxtli shirin kunini ham shunaqa narsalarga almashtirishi mumkinmi? Men faqat ko'rgan narsamga xulosa yozib beraman. Umumiy xulosani oxirida olasiz. Yordam bera olmaysizmi bizga? Yo'q, uzr. Singlim, men sizga yordam bera olmayman. Sababi meni ham ikkita o'g'il farzandim bor. Bir kun xudodan qaytishidan qo'rqaman men. Mana. 20-chi kabinetga kirasiz. Rahmat. Arzimaydi. Алло. Луиза па? Ассаламу алейкум. Abuniz Jon Osmondan kelyapti-yu. Yordam qila olmasmush. Menga 2 soat boshimni qotirib aqlli gaplarni gapirdi. To'yimga ham ozgina qoldi, Luiza opa, o'z bilasiz-ku. Gaplashib qo'ygansiz, ha? Keyin kuyov bola ham bilmay qo'ya qolsinlar, tezlashtiringlar, iltimos. To'y kunimga gaplashgansiz, ha? Salonga kirib chiqishimdan oldin shunda ularning yoniga kirib chiqaman. Iltimos, men bu qo'limdagi xulosani ham nimadir qilib bering. Anu borchi yozaman deyapti. Ensamni qotirib. Bo'pti. Rahmat sizga, Luiza opa. Yaxshi ham siz borsiz. Xo'p. Rahmat. Alo. Ha, va alaykum assalom. Yaxshimisan? Ish joyingdamisan? Meni kompyuterimga kamerani bazalarini ochib yubor, hammasini kompyuterimga. O'zi bir ishim bor, bir narsani ko'rmoqchiman. Xo'p. Xo'p. Xo'p, rahmat. Tezroq faqat kutaman.